I was really scared. Mincide korkkandım. I had no idea what it was. Çünkü onun nimaligini bilmezdim. Ahvalim ise ağırlaşardı. Tamağım bite başladı. Yağlıqları bütkül bitip kaldı. Horun 2022 yılı maymun çiçeği çalıngan ilk Britanyalıklardan biri. It was really scary. I didn't want to die. Juda qo'rqinchliydi. O'lishni istamasdim. Ammo istimam oshib borar, 42, 44 ga chiqib, hushimni yo'qotdim. Hammasi tugadi deb o'ylagandim. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Mpox yo maymun chechakni favqulodda tibbiy holat deb e'lon qilgan. Kongo Demokratik Respublikasida virusning yangi turi tarqadi. Yuzlab odamlar o'ldi. Kasalxonaga kelganimda menga nima bo'lganini aytishdi. Isitmalardim. Jinsiy a'zomda juda katta va qo'rqinchli yara bor edi. Men odamlarga biron alomati ko'rindimi, tezda shifokorga borishni maslahat beraman. Klad 1B maymun chechak shtammi hozir Osiyo va Yevropada ham aniqlandi. Lisandro Enrique argentinalik 2022 yili Ispaniyada maymun chechak yuqtirgan. İlk alomati chot qismimda shish paydo bo'ldi. Ertasi kuni jinsiy a'zomga kichik yara chiqdi. Bir kun o'tib qo'llarimga ham 2-3 ta yara chiqdi. Lisandro boshdan o'tkazganlarini minglab followerlar bilan baham ko'rdi. My thoughts regarding to this new variant. Yangi tur haqida aytsam, menimcha hushyorlik zarur. E'tiborsiz bo'lmaydi. Teringiz boshqaning terisiga tegib ketsa, bir necha oy davomida ahamiyat berib boring, hatto intim bo'lmasa ham. Even if they are not necessarily intimate. We knew that Mpox was in Africa. Afrikada maymun chechak borligini bir necha yildan beri bilardik. Unga qarshi zardob ham mavjud. Lekin Afrikaga bu zardobdan qancha yubordik? AQSh yaqinda Afrikaga 10 mingta vaksina berdi. Ammo Afrikadagi kasallikni nazorat qilish va oldini olish tibbiyot markazlariga ko'ra 10 millionta vaksina kerak. Bu rolda global javob chorasi zarur. Xavf eng katta hududlarga zaxiralarni yo'naltirish dolzarb maqsad bo'lishi kerak. Oldin o'z fuqarolarimizni himoya qilishimiz kerak degan qarashni tushunamiz. Ammo o'z fuqarolaringizni asramoqchi bo'lsangiz, avvalo kasallik manbasini jilovlash kerak. Agar ba'zi davlatlar 2 millionta vaksina g'amlagan bo'lsa, Afrikadagi boshqa davlatlar 60-chi yillardan beri bironta ham vaksina olmagan bo'lsa, bu nima degani? Agar dunyoda bitta odam kasallik xavfidan xoli emas ekan, demak hech qaysimiz xavfdan xoli emasmiz. Buni yodda tutishimiz joiz.